operator Bayekhli. Hammaga salom. Efirda Fokus ko'rsatuvining navbatdagi soni. Bugun dasturimizda ushbu ko'rsatuvda biz yer aholisining o'sishi qanday xavf tug'dirishi mumkin? Ishdan bo'shatishgan taqdirda nima bilan shug'ullanish mumkin? Nyu-Yorkdagi tarixiy binoning qanday sirlari mavjud? Shu hamda kino olamining boshqa yangiliklari bilan tanishamiz. Nigadir charchagan ko'rinas? Kecha akam 7-chi farzandli bo'lganlar. Chunki kechasi bilan uxlamay chiqib, ism o'ylab chiqqanmiz. Bola qaysi kun tug'ildi o'zi? Chorshanba kuni. Ana, chorshanba deb qo'yinglar. Bu nima deganingiz? Qatta buni qism eshitgansiz. So'nggi 50 yil mobaynida yer aholisi 2 barobar o'sdi. 4 kun ichida sayyoramizda odamlar 1 millionga ko'paydi. Bu insoniyat tarixidagi eng jiddiy inqiroz. Doktor Nikolet Keyman federatsiyaga bitta oila, bitta farzand siyosatini taklif qildi. 31 avgust kuni Norvegiyalik rejissyor Tommy Wirkolning fantastik trilleri premyerasi bo'lib o'tdi. Filmdagi voqealar rivoji uzoq kelajakda oilalarga faqat bitta farzand ruxsat etilgan paytlarda sodir bo'ladi. Buni qanday yashirmoqchisiz? Ilojini toparmiz. Ism o'yladingizmi? Ular 7 ta. Dushanba, seshanba, chorshanba, payshanba, juma, shanba va yakshanba. Film bizga qonun bilan faqat bitta farzandga ruxsat berilgan kelajak haqida so'zlab beradi. Stetmanlar oilasida 7 ta egizak qizlar dunyoga keladi. Oila boshlig'i xavfli, ammo o'ziga xos yo'l tutadi. Qizlarga hafta kunlariga muvofiq ism beriladi. Har bir qiz o'z kunida ko'chaga chiqadi. Lekin bir kuni dushanba yo'qolib qoladi. U qayerda? Agar dushanba yaralangan yoki o'lgan bo'lsa, hukumat uni bizdan oldin topib olsa-chi? Unga yordam berish kerak. Uni qutqarish kerak. Shu haftada Amerika detektiv trilleri ekranlarga chiqdi. Rejissyor o'rnida Andrew Erin. Bosh rolda esa bu janr orqali yaxshi tanish bo'lgan Julie Benz. Qo'lingdagi nima? Men buni sizdan esdalik sifatida oldim. Esdalik uchun? Nima u? Ketish kerak. Jackie eng yaqin dugonasining sirli yo'qolishini tergov qilmoqda. Izlar Nyu-York markazidagi Heavenhurstga olib bormoqda. Uning devorlari ko'plab sirlarni yashirmoqda. Ijarachilar uchun talablar qattiq. U yerga kirish juda qiyin. Chiqish esa undan ham qiyin. Sara qani? U bu yerda yo'q. Men faqat u bilan ketaman. Jonginam. Siz umuman ketmaysiz. Boshladikmi? Bizga keyingi sahifa kino yangiliklar. To'xta, yana bitta dubl. Qanaqa dubl tugab qoladi hozir. Kino tugaydi hozir. Shu yilning 30 avgust kuni 74-chi xalqaro Venetsiya kinofestivali boshlandi. Garchi bu festival miqyosi va mashhurligi bo'yicha Kan kinofestivalidan biroz ortda qolsa-da, jahon kino sanoatining eng muhim voqealaridan biri bo'lib qolmoqda. Festivalning asosiy qismida ishtirok etuvchi barcha filmlar keng ommaga birinchi bor namoyish etilmoqda va ular eng nufuzli kino mukofot bo'lmish Oscarga nomzod bo'lish uchun yaxshi imkoniyatlar mavjud.
Bu yil festivalning asosiy sovrini Oltin sherni qo'lga kiritish uchun 21 ta film kurashadi. Ular orasida rejissyorlarning debyut ishlari bilan bir qatorda taniqli rejissyor, prodyuser va aktyorlar ishtirokidagi filmlar ham mavjud. Shunday filmlardan biri Matt Damon va Juliana Moore ishtirokidagi Suburbicon filmidir. Kartinadagi voqealar 1957-yilda Amerikaning tinch shaharchasida bo'lib o'tadi. Tergovchi bir oilaning uyiga uyushtirilgan hujum bilan bir qatorda shahar aholisining bir-biriga munosabatini ham hal qilishga harakat qiladi. Avvalroq filmdagi bosh rolni Jorj Kluniga topshirish rejalashtirilayotgan edi, lekin keyin u filmga rejissyorlik qildi. Mashhur yapon rejissyori Takeshi Kitananing Tartibsizlik Koda filmini ham e'tibordan chetda qoldirib bo'lmaydi. Bu film Tartibsizlik trilogiyasining yakuniy qismi hisoblanadi. Unda Takeshi Kitano bosh rolni ijro etgan. Trilogiyaning oldingi qismlari festival matbuoti reytinglarida past baholangan bo'lsa-da, bu film yakuzalar orasidagi qonli to'qnashuvlar tarixi namunasi sanaladi. Bundan tashqari, asosiy tanlovda qochoqlar mavzusiga bag'ishlangan Odamlar oqimi hujjatli filmi ham katta e'tiborga sazovor bo'ldi. U bir yil davomida 23 ta mamlakatda tasvirga olingan va kinoda bu mavzuning keng miqyosli yoritilishiga da'vogar. Tanlovdan tashqari festivalga bir nechta juda qiziq filmlar ham taqdim etilgan. Buyuk Britaniya qirolichasi va uning hindu xizmatkori Abdul Karim orasidagi o'zgacha munosabatlar haqidagi asarga asoslangan Steven Frizning Victoria va Abdul filmi shular jumlasidan. Qirolicha yaqinlarining noroziliklariga qaramasdan Abdul Karim uning yaqin do'sti va maslahatchisiga aylanadi. Venetsiya kinofestivalining maxsus voqealaridan biri bu Michael Jacksonning qayta tiklangan va HD formatdagi qisqa metrajli triller filmining premyerasi bo'ladi. Festival 9 sentyabrgacha davom etadi. Uning natijalari qanday bo'lishini biz tez orada bilib olamiz. Keyingi hafta Loganning omadli filmi dunyo yuzini ko'radi. U Rassomaxaning yangi qismimi? Yo'q, u yerda James Bond ham rol ijro etgan. Nima? Hugh Jackman-chi? Yo'q, u yerda Channing Tatum. U Rassomaxa rolidami? Yo'q, u yerda hech qanaqa Rassomaxa yo'q. A, unda Loganning nima aloqasi bor? Yangi kunlarda kinoteatrlarda rejissyor Steven Soderbergning yangi komedik filmi premyerasi bo'lib o'tadi. Film bizga katta o'g'irlikni rejalashtiruvchi ikki omadsiz aka-ukalar haqida so'zlab beradi. Bank xazinasi devorini faqatgina Joe Babach portlata oladi. Men bu yerdaman. Panjara ortida. Seni ozod qilish rejasi bor. Voqealar markazida ko'p marotaba boyib ketishga harakat qilgan ikki aka-uka Jim va Clayd Loganlar o'rin olgan. Lekin bu safar aka-uka jiddiy yondashishgan. Axir bu o'g'irlik shtat tarixiga kirishi mumkin. O'g'irlikning barcha tafsilotlarigacha o'ylangan va butun jamoa yig'ilgan. Ular barcha o'ylaganlarini amalga oshirisha oladimi? Siz Loganlar aytishganidek bir hujayralimisizlar? Rostdan shunaqa deyishyaptimi? Sen tug'ilib ulgurmasingdan hamma seni qanaqa ekanligini bilaman deb o'ylashadi. Seni ko'rinishing, gapirishing va tug'ilgan joyingga qara. Lekin hech narsa ko'ringandek oson emas. Ayniqsa meni vaziyatimda. Men bilan barchasi qiyinroq. Men Ferdinandman. Meni ko'rib turibsiz. Buncha katta va xunuk. Siz idish tovuq do'konida emas deb o'ylayotgandirsiz. Voy yo'q. Sekin. Sekin. Ehtiyot bo'ling. Uzr.
was younger then. Take me back to when. And I've not seen the boring fields in so long. I know I've grown, but I can't wait to go home. Jangari buqa emasman. Sen jangari bo'lishing shart emas. O'shanga o'xshab ko'rinsang bo'lgani. Bochkani ko'ryapsanmi? Shuni maydalab tashla. Qo'shim bilanmi? Boshqa variantlar bormi? Ketdik. Nafas ol bolakay. Kechir meni bolakay. Ay. Siz bilan fokus ko'rsatuvi edi. Bizning ko'rsatuvdan faqatgina onalarning mayli o'g'lim o'zingga kelinni o'zing top degan so'zlar yoqimliroq bo'lishi mumkin. Menchi o'zimga o'zim kelin topmaymanmi? Yur, biz senga hozir hammasini tushuntirib beramiz. Mana qara, ko'rsatuvimizning keyingi sonida. Keyingi ko'rsatuvimizda biz mashhur bo'lishga hali ulgurmagan yosh Bruce Lee, ajdarhoning tug'ilishi. 40 yoshda qanday qilib hammasini boshdan boshlash mumkin? Elisnikida mehmonda. Politsiya mayoriga Folbinning qarg'ishi qanday ta'sir ko'rsatishi mumkin? Sheriklar. Shu va yana ko'plab savollarga javob beramiz. Biz bilan birga bo'ling. Ko'rishguncha, xayr.